Dostlar, bugün maşina bazarından satılganlardan bitti ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Damas nechta pul bo'ldi, shep? Nechta pulga bermadingiz? Yili nechta buni? Bilaveradi bozoringiz bersin. 2006 do'stlar 5200 ga bermapti. Shep, nechta pul bo'ldi bu? 5000 ga berilmadi. Yili 2009. 2009 5 ga bermadingiz. Bilaveradi bozoringiz bersin. 2009 do'stlar 5000 ga bermapti. Bozorasizlar, ko'rib turgan barcha do'stlarimizga nasib qilsin. Sotildimi akam bu? Jentra ham do'stlar so'ramay qo'yaramiz. Bemalol konkretni qilib, layklarga, kanallarga, obunalarga tasallatib do'stlar bosaveramiz. Obязательно kommentariya shaxsiy fikrini qoldiramiz. Nechta pul bo'ldi hammasi? Labo nechta pul bo'ldi akin? Sotildimi bu? Nechta pul bo'ldi? Yilichi? Pullug' bo'lsin aka. Top toza 2020 do'stlar 7200 ga labo ketdi. Tent pintlari bilan. Nasıl uğraştı? Spark kaç bu oldu şep? Neç bu gibi verin Yıl için? 12, birinci payısı. Numarız ne için? 88 lik. 956, 33, 66. Kras kaska ne kadar bunu? Olur uğraş. Kendin sefer uzun reklamı kadar veren bence gelirler. Telefon kulu uğraştı. Bu ayken neç bu oldu bu? Neç bu gibi verin mi? Yıl için? 2003 2 narx muhim emas. Eng qimmat sovg'alaringizdan ko'rsating deb iltimos qilishadi. Mana shu iltimosiga binoan juda ham go'zal holatda 2 kishilik musofir farzandingizdan otajon, onajon nomli Qur'on kitob naburimiz, Turetski doppi hamda ro'mollari, yumshoqqina joynamozlari, elektron tasbih, mushka ambar, Qur'on kitob arabchasi hamda o'zbekchaga tarjima qilingan varianti, Zamzam suvi, juda ham ko'p assortiment to'plamlaridan tashkil topgan. Ushbu sovg'ani bir kishilik varianti kerak bo'lsa, yaqinlaringiz va oila a'zolaringiz uchun bir kishilik variantlari tayyor bo'lgan, xohlovchilar uchun kaba shaklidagi naburlarda ham yetkazib berish imkoniyatimiz mavjud. Rossiya hamda O'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib berish xizmatini taklif qilamiz. Siz O'zbekiston fuqarosi mısınız, lekin chet elda ishlayapsizmi? Oilangizga pul yuborishda ovoragarchiliklar va yuqori foizlardan charchadingizmi? Unda sizga TestPay ilovasini tavsiya etamiz. Bizning xizmatlar orqali chet elda turib o'z yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizga hech qanday foizsiz tezkor pul o'tkazmalarini amalga oshirishingiz mumkin. Xizmatlarimiz orqali istalgan vaqtda hech qanday komissiyasiz O'zbekistonning Uzcard va Humo kartalariga, barcha aloqa operatorlari, internet provayderlari va kommunal xizmatlar uchun bir zumda pul o'tkazishingiz mumkin. Play Market va App Store'dan TestPay ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizni quvontiring. 2950 dollarga do'stlar berilmapti. Gap yo. Bu do'stlar boyagi trenddagi emas. Sotildimi bu? Nech pul bo'ldi? Neç pul? 10.500. Kullu basın ege. Dakşat. 23'e bu? 24 pul ne dostlar? Tüyünün kılıngan. Eştiler neç pul gibi yanını. Centra hem gelip yaptakiler. Boyake neç pul böldü bu? 2.300. Yılıçı. Kullu basın ege. 2019, 12.300 böptü cigarlar. Şef neç pul böldü? 18. Yılıçı. 2006 dostlar 4.800 gibi manaslar ge. Nexia sotilibdi, gap so'z yo'q. Bosaverasizlar gapni. Nech pul bo'ldi bu akam? 9200. Yilichi, assalomu alaykum. Yil 23. 23 1700. 2700 urgan 9000. Biz navbatdagi katta aksiyamizni boshladik. Ushbu aksiyamiz yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilishni ayni vaqti. Musofir farzandingizdan otajon, onajon, jannatim, onam hamda Ka'batulloh maketidagi ushbu sovg'alarimizni o'z yaqinlaringiz uchun buyurtma bering. Ularni xursand qilish bilan bir qatorda Qur'oni Karim o'qitib, savoblariga ham sherik bo'ling. Ushbu navolarimiz ichida Qur'oni Karim, tasbehi, Zamzam suvi, mushkambar, yumshoqqina bo'lgan joynamozlari hamda bir qancha qo'shimcha mahsulotlari mavjud. Asosiysi, bu go'zal sovg'alarimizni O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qiling. Inshaalloh sizni uyingizgacha yetkazib beramiz. 200 ga gazlari, balon, ular tayyor ekan-a? Tayyor. Afshukachi, afshuka. Verxniy bar, zadniy vid kamera, xullas mashina tayyor do'stlar, sotilibdi. Balon ham yangi ekan. Bu Mahmudjon desangiz YouTube'dan chiqadi, aka. Muloqot kanal bor, brat. Oo, Gentra do'stlar, Gentra kelyapti, Gentra. Polni tanirovka ekan o'zi. Sotildimi ekan bu qop qorasi? Sotildimi, aka? Yo'q, sotilmadi. Nechta pul bo'ldi, aka bu? Yili nechta buni? 19 hozir, aka. Uning ruxsatnomalari bor. Yurganichi? Yurgani 48 ming. Puli qancha, amak? 10.5 ming.
Variant barter berasizmi? Faqat na. Bozor qildimi bozor? Yo'q, bozorni bo'lsa bo'laveradi, bank qilgan bo'laveradi. Bank qilgan bo'laveradi. Telefon nomeringiz nechchi? Aha. 566-0777. Bozoringiz bersin. Metani bor buni? Gap yo'q. Ha? Yo'q, yo'q, chiqmas. Boshingiz chiqar. Ha? Mana do'stlar, sizlarga Gentra'ni necha pulga sotishini aytdi. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Bu yerdan aka mana sotilganlar sekin kelyapti. Bosaverasizlar like'larni. Necha pul bo'ldi akalar bu? Kelichi. 81 2023, $8,100 do'stlar. Chep, necha pul bo'ldi Kobalt? Assalomu alaykum. Necha pul bo'ldi aka? Kelichi. Pulluq bo'lsin. 14023. Bes probegmi bu? Ha, tayyor. Pulluq bo'lsin aka. Tayyor ekan do'stlar. Bosaverasiz, mana sizlarga 23-14 000 bo'libdi. Necha pul bo'ldi aka bu? Sotilmayapti akalar. Endi Malibu'lar menimcha kerakcha bo'lib sotilmaydi. O'zimizga o'xshagan chapan akalar uchun Labo'larni ko'rsataman. Sotildimi bu aka? Necha pulga bermadingiz? 5800. Yili nechchi buni? 2011. 2011da 5800 ga bermadi bo'lsa, koreyski Labo so'raganlarga. Bu akamiz ham ketdi. Van necha pul bo'ldi, Van aka? Sotilmadimi? Ho'he, Nexus 3 sotildimi aka bu? Necha pul bo'ldi? 8000, yilichi? 2018 8000 ga do'stlar ketdi Nexus 3. Necha pul bo'ldi aka bu? Sotilmadimi? Bo'ldi, ketavering brat. Keyin sizga o'zim reklama qilib beraman, chatki qilib. Boy aka, qancha bo'ldi bu? Sotilmadi. Aha. 2019. Aha. 168 000 yurgan, birda 2 qilingan. Traskalar albatta bor. 10.5 mingdan o'tib beramiz. Variantchi berasizmi? Bank qilib beramiz. 3 000 bilan bankga chiqadi. Mobil to'lov 4 000 200 000. Aha. 91 lik. Aha. 201. Aha. 25-55. Gap yo'q. Arzonroq qilib berasizmi? Addushi. Aka. Tinch bo'ling. O'zimiz akalardan ekan do'stlarim. Bosaverasizlar bemalol. 3 000 puli borga bank qilib beraman uni qanday bo'ldi? 2.5. Gap söz yok dostlar. 2500 dolarga mana Cobalt minib ketaverasizlar. Bosaverasizlar. Chep, necha pul bo'ldi Matis? Ha, zerikkanda bozorga chiqibsa? Yashang, yashang, yashang. Araba yurib quyon o'ladigan ishlaganmiz. U araba emasmi bu? Mashina, odamlarda araba ham yo'q. Например, ketayotgan bolada ham yo'q shu Matis. Necha pul bo'ldi Spark? Sotildimi aka? Sotilmadi, necha pulga bermadingiz? 1900. Sotasizlami yo? Sotamiz. Necha yil? 12 katta motor. Katta motor 219 ming yurgan. Kraska qanaqa aka bunda? Ikki kapotda kirilgan. Old kapotda kiriladi bu. Bozor qancha qildi, chep? 1900. Variantga berasizmi? Beraman, 1 oy 2 oyga. Ajdan ne 1 oy 2 oyga. Nomeringizni aytib keting. 90lik 565 4542. Do'stlar, 5900 ga berilmayapti. Ustiga qo'shasizlar, yurib ketadi. Variant barterdi. Ajdan 2 oy dedingiz-a, bankchi bank. Bo'laveradi aka, bozorlar bersin. Hozir nomerga telefon qilasizlar ekan, do'stlar, bemalol bosaverasizlar gazini. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Lasetti sotildimi aka bu? Sotilmayapti do'stlar. Chep, Cobalt necha pul bo'ldi? 10900. Yilichi? 10900 ga ketibdi do'stlar, mash Cobalt. Bu ham sotilmagan menimcha. Gentra. Gentra, Gentra. Gentradagilar geldi. Bozor tugadi akalar uje. Biz hali ham shu yerdamiz. Bo'ldi aka. Necha pulga bermadinglar? 400 ga. Yili nechchi edi? 20. 2020 ni 9 mingga do'stlar bermayapti. Gentra keldi akalar. Xo'p, Qo'qon mashina bozori do'stlar, har hafta chorshanba kuni bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, bozor javni qavjitamas chiqanlar. Hurmatli do'stlar, ko'rib turgan bozoringlar, Damas bozorida oldidagi Nexia bozor bozorga sig'may qolganlar bor. Endi mana shu yerdan arzonrog'ini topaverasizlar. Har doim sizga qilganimda, mashinadan do'stlar arzonini topganman. Hozir egasi ruxsat berganini qarsalatib olamiz deganlar. Qolgani qolaveradi. Men bitta mana Nexia bir turibdi-kan, balonlarni qoraytirib olib chiqdi. Tiniqroq shekilli bu. Aka, qo'shib qo'yaymi bu reklamaga? Necha yil buni aka? 2006. Kraskasi qanaqa? 15% kraskasi bor, 2006-yil ishlab chiqarilgan do'stlar. Buni
polirovkalar qilib qo'yibdi akamiz ko'rayotgan bo'lsalar chiroyli qilib. Motorlari yaxshimi akam? Tramblyor motor do'stlar, metan gazlari bor, holatlari xudo xolasa yaxshi. Oldorqa pechata? Yurgani qancha buni? 387 ming yurgan do'stlarim, avtomashina salonlarimiz mana ko'rib turganingizdek holatlari. Bu tomondan do'stlar, patolog qismlari murojaat qilaverasizlar. Xo'p, avtomashina bu holatini ham ko'ringlar. Ey do'kam, charchamayapsizlarmi? Orqaga ham tonirovkalar qilib qo'ygan do'stlarim. Choklar ukam deganlarga chok qismlari, temir metan, o'ng tomondan jigalar ko'raverasizlar. Xo'p, pollari zapas vagon, damkrat kuluch holati. Nima kami bor aka mashinada? Minish kerak xolos. Qayerda mashinasi bu? Puli qancha? 5200 kami bor. Variantga berasizmi? Barterchi, barter. Bozor qancha qilyapti? 4750 do'stlar qilyapti ekan bozor berilmayapti. Bemol sharoitga qarab olib ketaverasizlar. Nomeringiz? 90-589-79-89. Arzonroq qilib berasiz minormanga? Behijolat akar arzonroq qilib beramiz minormanga. Mana mashinaning turishi. Telefon qilib ko'ringlar bitta. Mo'jiz sizlar bilan bitib ketar ish akalar. Oppoq turibdi. Xo'sh be buni. Necha yil buni aka? Bu 8 ekan. Kraska qanaqa aka? 20% bor. Dos buru 5. U sitriga nima bo'lgan u sitriga? Kuygan. Kuygan xolosa yechilmagan. Kuygan xolos yechilmagan do'stlarim u sitri. Avtomashina mana yon tomonlardan ham ko'rinishi. Holati. Motorlari yaxshimi aka? Motor ochilmagan zavodskoy Dons buru 5. Qayerda mashinasi bu aka? Rishtondagi. Hadovoylari yaxshi. Yurgani nima deymiz yurganini? 385 ming toza. Kraskasini qanaqa deyapsiz o'zingiz? 20%. Bunaqa strashni kaltagi yo'q. 20% do'stlar mayda chuyda. Strashni kaltagi yo'q akalarim. Orqa tomonlari mana. Musiqa qo'yilyapti ekan, mumkin emas. O'cha ol nima dedi? Dolga ko'rsatish. Nech bo'l bu aka? 5000 dan beramiz. Variantga berasizmi? Barterchi. Faqat naqdga. 5000 akalar kami bor. Bozor necha pul qilyapti bozor? 45 dan 48gacha qilishdi. 45 dan 48gacha qilishdi. Nomeringiz? 91lik. 667-0402. Bozoringiz bersan akam. U Mahmudjon desangiz chiqadi aka YouTube'dan. Bormi? Bosaverasiz laklar. Bu yerda aka bozor bo'lyapti ekan. Qo'shib qo'y reklamaga. Ha? Qani buni tili? Ha bo'ldi topdim. Bu do'stlar mana sizlarga ko'rib turganlardek Bru 8 motor 4-chi pokoleniya. Propam aka gaziz. Metanmi? Ha u reduktorini ko'rmay qopman. Yili nechi? 2008. Kraskasi qanaqa aka? Polni kraska. Kaltay paltaylari yo'qmi? Yo'q, oldi atlash kecha. Oldi orqa butini. Yurgani qancha aka? 500 mingdan o'tdi yo'q. 500 mingdan o'tdi yo'q. Mazza qilib haydayapsizmi? Qayerda mashinasi bu aka? Beshariqda mashinasi do'stlar, ko'rayotgan bo'lsalar, avtomashina salonlari 7 da bo'lik. Endi yiliga yarasha. O'z nomingizdan aka bu? O'zlari nomida akamizni salonlarimiz ham mana bu tomonlarini ko'ringlar. Lasettilar shuncha baquvvatli ekan. Eshitdinglar, motor hadovoy bo'lgan ekan. 4 ta balon nima deysiz aka? Mana. Holatlarini ko'rdi, balonlar yangi ekan. Temir metan choklari. Benzin guladi aka. Puli qancha buni? 7000 akalar kami bor. Variantga berasizmi buni? Kelishamiz. Barter bankchi. Bir 3000 puli bo'lsa chiqaman variantga. 3000 ga variantga chiqaman. Qo'qonli bo'lsa-da. Belloradi. Belloradi? Bozor qildim bozor aka. Bozor degan yo'q. Nomer ketyapti. 94lik. Aha. 93lik. 041 81 91. Do'stlar, 7000 dollar kam bor sizlarga Lasetti. 3000 puli borga Qo'qonli akaxonlarga bemalol o'sha variantini gaplasizlar bo'laveradi. O'zlari nomida kelib, ko'rib, haydab olib ketsizlar bo'laveradi. Aka, tinch bo'linglar, bozorlar bersin. Lak bossizlar jiga arzon Lasetti ko'rsatdim. Boy aka, buchi. Qo'shib qo'y reklamaga. Reklama qo'yib qo'yibman aka. Ha.
Yılı neçe? 2004. Kraska kanaka? Kraskası eşiğini mol dinle tagi de bor xolos. Eşiğini mol dinle tagi de bor xolos. 2004. Nexia 1. Qolgan joyi kraska yo'q ekan do'stlar, behijolat. Motor hadovlari yaxshimi aka? Ochdim. Dons 1.5 bu ham do'stlar, metan gazlari bor. Ana, bugun 4-chi mashina ko'rsatyapman Dons 1.5 dan. Usitlari o'ziniki aka pechat. Kraska yo'q, arqa oldidan. Benzinga yuradi. Benzinga ham yuradi, gazga ham yuradi. Xudo xolosa do'stlar, mana shu moldingni tayini hisoblamaganda mashina toza ekan. Mana shu yerda bor xolos kraska. Salonlarimiz mana akalar. Ko'ringlar, pokiza. Bu qayerdagi aka mashina? Qo'qondiki. Nexi 2 mi tablo? Nexi 2 tablo Qo'qonda o'ziniki do'stlar. Pulini qancha deyapsiz aka buni? 5000 bor. 5000 kami bor. Variantga berasizmi buni? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqdga. Bozor qancha qilyapti? Bozor 344 qilishdi. Nomeriz? 90 li. 556 1484. Aka, sog' bo'ling. Bozoringiz bersin. Akalarim telefon qilasizlar, bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Yumbillatinglar, laklar ekan, gum-gum qilib. Bu yerda yana bitta tramblyor motor Nexia bor ekan. Buni ham hozir so'rayman. Sardanmi? Nechchi buninglar aka? 96. 96. Qanaqa buni kaltaylari, kraskalari? Qonoqda bor kraskasi. Qonoqda bor kraskasi. Usitlar yechilmaganmi? Bu qayerda mashinasi aka? Rishtondan benzinda yuribdi, gazi bor. Mana, benzinda yuribdi do'stlar, gazlari bor. Motor rasxodlari chaqin. Hadovlari yaxshi. Ko'rib, tekshirib olaveradi do'stlar, rasxodlari yo'q, hadovlari yaxshi. Salonlarimizni ko'ringlar, linonim qilingan polik tashlangan, sideniye bar, ichki salon, potolok. Stokarimizni ham ko'ryapsizlar do'stlar, tonirovkalar qilingan. Mana, ko'rinishlar. O'zingiz nomingizda aka bu? Prostoy. Ha, aytdim, prostoy aytdim. Orqa tomon ukam deganlarga mana ko'rinish holati, temir metan. Bemol pollari ham, lekin yiliga nisbatan yaxshi holatda ekan aka. 6 dedi shekilli. 6 dedilarmi? Aka 96 dedilar-a buni. Nech pul deyapsizlar buni aka? 3800 deyapti, o'tib beriladi. 3800 o'tib yo'lida qilib beriladi. Variantga nima deymiz? Shep. Variant o'zimizdan mashina olmoqchimiz aka. Nima mashina olyapsiz? Cobalt olamiz. Ana do'stlar, akamiz Cobaltga xudo xolosa niyat qildi. Yaxshi niyatda naqdga sotiladi. Bozor necha pul qildi bozor? 3300 3000 dan chiqib kelyapti, bermayapti ekan do'stlar. Nomeringiz necha aka? 90 lik. 562. 0099. Do'stlarim, telefon qilinglar, faqat naqdga sotamiz. Sog' bo'ling aka. Lacetti sedini. Orqasichi. Oldi xolos aka-na. Lacetti sedini, do'stlar, pult, mult, maytafon hamma yo'q bor deyapti. Mashina akalarim 2005 ekan. Kraskasi qanaqa aka? Shu pul tomonda do'stlar, yengil bor ekan. Tramblyor motor, gidravlikalari ham bor. Yana bormi aka kraska yo ash xolosmi? Usitir qanaqa usitir, yechilmaganmi? Usitir o'ziniki yechilmagan radnoy do'stlari. Radiator yangi qo'yib qo'yibdi, to'rtta balon yangi qo'yibdi. Motorlar rasxoti yo'qmi? Tramblyor motor aka, motorda rasxotlar yo'q, balonlar ko'ryapsizlar, hadovoy korobkalari bukam zo'r deyapti. Salonlarimiz ana sizlarga ko'rinishi, holatlari, atalog, stoykari ukam deganlarga, stoykari, eshiklarini ham ko'ryapsizlar holatini. Va bu tomondan o'kam deganlarga chiqib tushish joylari, ko'rinishlari. Yaxshi. Balonlari charm xum akalarim. Ko'rishlar mumkin, charm xum. Ha. Qayerda mashinasi bu aka? Shetik Qo'qondiki. O'z nomingizda? Yo'q, rejimni. Mahallani. Variantki berasizmi, variantki? Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Qancha deyapsiz o'zi buni? 5300. 2005 a? 5300 dollar do'stlar, 2005 yil ishlab chiqarilgan avtomashina. To'rtta charmxo balonlarni ham qo'yib qo'yibdi. Bozor qancha deyapti bozor? Bozor so'rab ketishyapti, qirib. Necha pul bo'lsa variant ko'rasiz? 2-3 bo'lsa kelishaveradi. Nomingiz? 91 li 343 98 97. 2300 puli bo'lsa akalarim variantga beraveramiz ekan. Naqdga ham chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Telefon qilinglar.
dokumentlarda umuma yo'q, natursi plus bitiradi. Yapiyorga bozoringiz bersin. Hop, akalar, bu yerda mana akalarimiz bir narsalar ko'rishyapti. Hop, Damas bozori o'zingiz bilasiz, ancha kengayib ketgan do'stlar. Umuman Qo'qon bozorini kengaytirish o'rgan chotki qilib. Qo'shbek aka bu reklamaga. Nech pul o'zi bu? 5 kam bor. Yilichi? 2000. Bozorlar bersin. 2010 5000 kam bor ekan do'stlar. Buning egasi yo'q ekan. Bu kimda? Akaxon qo'yib ber bu reklamaga. Assalomu alaykum. Reklama qilib qo'yaman buni. Nechi yil? 2001. Kraskachi. Asijit. 2001 kraska asijit. Motor hadovi yaxshimi aka buni? Ana aka. Ko'ringlar, puli qancha aka? 4,5 ming kam bor. Nomeringizni aytib qo'ying. 33li. Aha. 653 7773. Bozoringiz bersin. 4,5 ming akalar kami bor ekan, ana orqa tomonlarini ham ko'rinishi holati. Akalarimiz zarur ish bilan band ekan. Shuning uchun bunga yengil to'xtatib o'tib ketaveramiz akalar. Keyingisi. Nechi buni yil? 2009. Kraskasi qayerda aka buni? 15% bor, tramblyor motor do'stlar. Ko'ringlar mana, yurganicha aka buni. Yurgan 450 ming yurgan. Metan gazlari bor do'stlarim, ko'ringlar holatlarini. Bez gidravlika mashina, prostoy salon menimcha. Aha. Mana aka. Motor hadovi yaxshimi aka buni? Hamma yo'q joy-joy do'stlar. Nech pul deyapsiz pulini? Puli? Agar mana sizlarga Nexia 2 2009 4000 kami bor. Kraskasi nima dedingiz? 15% kraskasi bor. Old orqalari yaxshimi? Old orqalari do'stlar, butun ukam deyapti. Ko'rishlaringiz mumkin holatlarini, panoramiklarni ham ko'rasizlar. 4000 dollar kamini qilib beramiz Nexia 2 akalar. Variantga berasizmi buni aka? 2000 puli bor, 6 oygacha beradi. Qayerda mashinasi o'zi bu? Bog'dod. Bog'dodning mashinasi do'stlar, 2000 puli borga 6 oygacha bemalol gaplashaveramiz demoqda. 1000 puli borgachi? Yo'q. 3 oyga bermaysizmi? Kelisha olmaymiz. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor qilyapti. Nomeringiz? 90lik. Aha. 586. Aha. 86.7. Bo'ldi. Bugun siyomga qilgan Nexia 2 lar orasida eng arzon do'stlar mana. 4000 akalar kami bor, 2000 puli borga 6 oyga variantga akamiz bilan oymoy qancha berishdi o'zingizlar maslahat qilib olasizlar. Bosinglar like-larda akalar. Mana narxlar tushgani shu bilan. Buchi bu. Kraska qayerda aka? 30%. Sizdanmi o'zi bu? 30% kraskasi bor, 2002 ekan do'stlar. Motori qanaqa aka buni motori? Yo'q. Rasxod yo'qmi? Rasxod yo'q. Tramblyor motor do'stlar, rasxodlari yo'q ekan. Gaz quyish kerak o'rtoqlar, gazni o'zi yo'q. Benzinga yuradi bu? Benzinga yuradi akalarim, avtomashina. Balonlari mana sizlarga ko'rinishi holati. Yong tomondan do'stlar, ko'rasizlar va salon qismlari ukam deganlarga salonlarni ham ko'ringlar. Ichki salon, patolog do'stlar, stoyka mana do'stlarim. Pardalar orqa tomonga qo'yib qo'ygan taqib chiroyli qilib. Tomondan ko'rinish holatlari do'stlarim, balonlari ham mana ko'rinishi. Yaxshi holat. Orqa tomon ukam deganlar, orqa tomonlarni ko'rinishlar. Buni nech pul deyapsiz aka? Hop aka. 4000 deyapsiz. Variantga chi? Faqat naqdga. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor endi keldimi? Telefon nomeringiz? 94lik. Aha. 167. Aha. 2-5, 2-8. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 55-88 ekan telefon nomeri. Oxiri o'rtoqlar 2-5, 2-8 yapti. Bosinglar aka, like-larni gumbillatib, mana sizlarga arzonlari. O'zimizni jigarlarga, jigarchasiga, nasiyaga mashinalar turibdi mana. Ko'rga hassa qilib, katta qilib yozib qo'ygan. Nasiyaga savdo bor, kelishilgan holatda do'stlar. Narxlar tushib, odamlardan pul qochib, uje mashinalar do'stlar nasiyaga ham sotilishni boshlandi. Aka, qaysi biri necha buni yili? 2022 16 ming yurgan benzinda. 2022 16 ming yurgan do'stlar, benzinda kraskalari toza, 1K23. Mashinaga chexol, polik aka,
afşip ki yani yon tomonlar ya koygan korek ki musa yurgana kaç ya bunu? 16.000 Motor hada öyleri joy joy. Abdullar içi almışken. Abdullar geçe dostlar almışken. Ne iş bul bu? Naht ki kaç ya ki? 8200 kamı bu. Aha. Naht ki 8200 kamı bu. Kasiye en kamı 3.500 bu. Valla dostlar yeni yenge maşına 3.500 baş dolu okulasız. Nasıl ki yapılaşı uğradı dostlar? Ayı 200'den beri uğradı en kamı. Ayı en kamı 200'den koyanı uzvar gün geçe dostlar. Karın. Hoza kim? Siz qanaqa dokument berasiz? Narsaga sizdan mashina qilib. Davernis qilib beramiz, sug'urta qilib beramiz. Sug'urta qilib beramiz, davernis qilib beramiz. Nomimizda turadi mashina. Atak, syomka. Hamma yo'q, syomka tilxat qo'yiladi. Tilxat, pilxat, kinolar, hamma yo'q do'stlar, qilib beramiz. Buni yili nechchi? 23-24. 23-24. 1500 yurgan. 1500. Top toza, do'stlar. Bo'laveradi. Bu naqdga qancha aka? 9000 kami bor deb 8600 ga beramiz. Bo'laveradi do'stlar, ana. 23-24 buni prodagi nol. Buni nech pul bilan? 4000 bilan. 4000. Yangilari 4000 bilan 1 yilgacha. 1 yilga to'g'ri do'stlar, 4000 bilan beramiz. Bu 24. Voyga charchamayapsizmi? Bu nech pul bosh to'lovi? Bosh to'lovi 4000. Bu ham 4000 do'stlar, bosh to'lovi prodagi nol akalar. Telefon qilib aloqaga javob ketaverasizlar. Naqdga qancha bu? Bu ham 86 ga beramiz. Bez probek 8600 ga naqdga beramiz do'stlarim. Gap yo'q do'stlar. Tak, buni ham sizdan-a? Ha? Bu narxi 095 ta. Hoz, hozirga do'sting. Buni yili necha ekan? Bilmayman. Nasiyaga bu ham do'stlar beramiz. Buni yili eskiro. 22 ekan. 22. Bu necha pul bilan chiqadi? 3000 bilan beraman. Gap yo'q. Naqdga ham gaplashaveramiz, variantga ham ko'rsatgan mashinalar do'stlar gaplashaveramiz. 94lik 0 10 11 17. Barter martel bor, shefim. Barterlari bor. Barter ham bor do'stlar, zavodda mashinalar murojaat qilib aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. $100 do'stlar, mana sizlarga Nexia. Hozircha do'stlar, naqd pulga bozorda eng arzoni shunisini siyomka qildim, balki bundan ham arzoni bordir jigarlar. Variantga bering shuni. Aka, uch ko'prikdan odam ko'p. Beshariq, Dang'ara, Bog'dod, hammasi Farg'onaylar ko'p. Qo'qonlar iminda. Menga sizga. Oxiri menga. Ha, siz obunachilaringiz. Lekin realni aka Qo'qondan ko'p obunachisiz. Siz obunachilaringiz? Ha, siz obunachisizga. Gap yo'qadi. Gap yo'q. Choklar deganlarga choklari do'stlar. Puli qancha aka buni? 6.5. 6.5000. Variantga berasizmi buni? Nomeri 1000 kam bor. Variantchi? Faqat naqd pul. Bozor necha pul berdi bozor? Pul pastda so'rashyapti. To'g'ri, pastda berilmayapti. Nomeringiz? 91. Birovga indamanglar akalar, birovga indamanglar. Videoni sraz oxirgacha ko'ringlar. Sababi do'stlar, $1000 ga kelar. $1000 ga Nexia topib qo'yganman. Nasiyaga deyapti. Normal holatdagi Nexia do'stlar. Shuning uchun indamasdan like'ni tirs-tirs bosib qo'yib do'stlar. Videoni yaxshilab joylashib olib ko'ringlar. Sababi puli arzon mashinalarni ko'p ko'rsatganman imminda shu videomda. Bundan oldingi video ham yoki bundan keyingi chiqadigan video ham Qo'qondan bo'ladi u ham do'stlar. Unda sal qimmatrog'ini, bo'limini, sifatliroqini, ulturniroqini chiqarganman. Bunisi do'stlar, yiliga yarasha arzonidan olib, ezib, minib kirani yoraman deydigan akalarga. Pul topaman mashinaning orqasidan deydigan akalarimizga do'stlar, cho'tki qilib $1000 bosh to'lovda qilasiz akalar. Variantga bank aralashtirmayman. Variantga Nexia 1 chiqarganman. Nexia 2 ham bor, Nexia 1 ham bor do'stlar. Arzon naqd pulga arzonlari juda ko'p do'stlar. Asosiysi videoni oxirigacha ko'ramiz, aka bilan gaplashamiz, borib mashinaning ustida pul sanashga tekirtirib o'ylar do'stlar. Sizlar tarafdaman men любой время do'stlar. Shuning uchun imminda sizlarga ko'proq ma'lumot berib, ko'proq gaplarni gapirib, bozorda nimaga ehtiyot bo'lish kerak, nima qilish kerak, hammasini videoda bosqichma-bosqich tushuntirib boryapman. Nima qilishimiz kerak? Kanalga albatta obuna bo'lamiz, like tirs etib bosib qo'yamiz va videoni oxirigacha ko'ramiz. O'zlar aytib qo'yinglar, 700 mingga qarab ketyapmiz do'stlar, albatta obuna bo'lishni unutmanglar. Rahmat, yaxshi kunlarda xizmatdaman. Yubey dastlar akalar. Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch to'qol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoksid mahsulotlarini tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyoy mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmentli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Oq dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari, muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr
mahsulot ishlab chiqarilgan. Erkaklarda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beradi. Yani tabletkalar Sog'sog'da internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar qulash. Tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Endi shapkilarni osmonga otsizlar bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Toshkent Motors sizlarga ajoyib imkoniyatlarni taklif qiladi. Mahmudjon kanalidan chiqsanglar, xohlasanglar mana bunaqangi yangi kirib kelgan baf rusumli avtomashinalar. Avtomat korobka desanglar, avtomat korobka, mexanika desanglar, mexanika korobka. Hammasidan bor va do'stlar, Jack M3 bor. B kategoriya bilan bemalol hayda olasizlar do'stlar. Va Jack M4lar bor. Barchasini ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar do'stlar, aksiya narxida, arzon narxda, NDS, PNDS, rastamoshka, pastamoshka hamma yo'q ichida do'stlar, chiroyli qilib tushuntirib beramiz. Undan tashqari elektromobil bor do'stlar. BYD Champion, BYD Song Plus barcha-barchasi bor. Nima qilishimiz kerak, hurmatli vatandoshlar? Mana shunaqa yangiliklarni sotib olib, yaxshi kunlarda haydab, soqqal ishlarni qilish uchun ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar, o'zimizning mutaxassislarimiz zo'r qilib ma'lumot beradi. Kelinglar 30 minut daqiqada olib ketinglar o'rtoqlar, muammosi yo'q. Like bosib qo'yinglar. Rozi bo'lsin. Kelinglar qabullatmoq yana uyat bo'ldi. Pul berib rozi bo'lsin uka. Aka, tez ko'zga tushdi. Voy aka, rahmat aytib qo'y. Voy, rahmat aytaman 2 kunda aka. Kering endi otaxon bering. Otaxon o'rtaga tusha, bering endi. Sizdan bu yerim, bering. Ish yursan. Bering voy aka. Bering. Bo'ldi, ana. Bering. Yo, ketdi. Yo'q, 5500 berdim. 50 dollar. Qarab, gapga yerda, gapga bo'lsa, 600 dollarini bozor kuni beraman. Novasim sotib beraman endi. 5000 yuryapman, aka, 600 dollar bozor. Novasim yo'q, xijolat bo'lmang, aka. Bering endi molini sotib berayotgan. Molim bor, deyapti. 600 dollarni bozor kuni beraman. Yo'q, molim sotib. Aytib o'tilgandek jigarlar. Ana quyoshni qaranglar, chiqishini qarsillab yotibdi bu yer, aka, bahor. Bahor go'zal. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz. Nima mashina bor aka? Ko'rishib turdim. Ha, dushi, dushi rahmat katta. Yaxshi. Obunachi nima deymiz aka? Obunachi. Barakani ko'rdingizmi, barakan? Zo'r bo'ldi. Chotki emish qilib. Nima siz orqali ko'p chilma mashina olyapti? Ha, dushi. Rahmat katta. Tinch olganman men. Rahmat aka, dushi. Ana do'stlar, xalqqa foydamiz tegsa biz xursandmiz. Bu kimdan akalar? Nexia bir. Qo'shpaymi? Necha yil buni? 2006. Kraskasi qanaqa? 70% kraskasi bor, 2006-yil ishlab chiqarilgan. Tonirovkalar do'stlar qilib qo'ygan sizlarga avtomashina. Salonlar ukam deganlarga, sidenya chexol, patalki qismlari do'stlar. Balonlarimiz mana sizlarga. Bemalol murojaat qilinglar. U tomondan ham ukam deganlarga ko'rinishlari, holati bo'laveradi. Balonlarimiz ukam deganlarga balon qismlari do'stlar. Tramlyor motor, gidravlika, antifriz va metan gazlari bor. Ko'rinishi holati. Motor hadovi yaxshimi aka? Zo'r. Rasvodlari yo'qmi? Usitirlari yechilmaganmi, yechilgan buni? Yechilgan do'stlar, usitirlari, salonlarimiz, mana ko'rinishlari. Ichki salon, patolog qismlari deganlar. Bu avtomashina bir tomondan ham ko'rinishlari. Bemalol do'stlar murojaat qila olasizlar. Orqa tomon ukam deganlarga mana orqa tomondan holatlar. Puli qancha buni aka? 1.5. Variantga ach berasizmi? Variantga yo'q. Bozor qancha qilyapti? Dal bozorda. Nomeringiz aka? 91lik. 151. Aha. 1770. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilinglar.
Osa uğraştılar gazını. Bu kimden? Sizden mi şey? Yok. Hop. Bu kondamız dostlar. Dehkonlar kod oradamız. Sergin Nexia bir Nexiklerden kursatamak. Selamun aleyküm. Yaşımızlar. Bu çeşip. Hoş bir reklam mı? Yok. Bu yolda kendimiz. Bazar kılı yap çekili. Şey bunu ilin etçik. Hoş bir reklam mı? 97 bölün. 97. Kraskası ne kadar bunu? Pulli kraska. Tramblör motorları bulan dostlar. Ha sarg avtomashinan. Motor hadavoy korobka. Rasot yo'q va benzin gaziravera. Hamma yo'q zo'r do'stlar. Ballonlarimiz mana sizlarga ko'rinishi. Sherzod degan bola tayyorlagan. Sherzod degan bola tayyorlagan. Qozoqqa ketib yuboribdi. Salonlarimiz ham ko'ringlar holatini. Ichki salon, sideniya, bar, patolog do'stlar. Bemol ko'rinasiz. Qayerda mashinasi bu? Bu ayda Oqqo'rg'onni mashinasi do'stlar. Ana pollari shunki, metan gazlari bor, toklarini ko'ringlar. Necha pul bu aka? 4000 so'rayapmiz, ozgina kami bor. 4000 so'rayapmiz, ozgina kami bor. Variantga aching. Ha, naqd bo'lsa yaxshi bo'ladi. Bozor qancha qilyapti bozor? 3400 do'stlar bozor qildi, berilmadi. Telefon nomeringiz? 93lik. 971. 28:00. Akalarim murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketamiz. Telefon qilasizlar. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Mahmudjon. Menda ham do'stlar baraka bo'lyapti shekilli menimcha. Bosaverasizlar. Next 2 dan bir ko'rsatay. 2012dan bor ekan bu yerda. Shep, necha buni qo'shib qo'yaymilini? Pulini? Reklamaga qo'yib beraymi? Kraska qanaqa? Yurgani chi? 122000. Motor hadavi yaxshimi? Yaxshi bo'l. 123000 yurgan do'stlar. Mana sizlarga mashinada kraskasi bor ekan, ballonlarimiz mana. Yili 2010 ekan. Hozir bitta so'rab qo'yaman. To'g'ri eshitdimmi, noto'g'ri eshitdimmi men deb. Patronlar mana do'stlar, propan gazlari bor ekan, 1.6 motor. Oldilari orqalari pechat deyapti ekan. Mahmudjon aka halimi? Na, o'zlari aka charchamayapsizmi? Aka bu necha dediz? Nimasini? Yurganini? 123000. O'zinikimi? O'zinikimi. 2010. 2010. Bagajini ham bosib qo'yinchi. Motor hadavoy yaxshimi buni aka? Zo'r, zo'r. Motor hadavoylari do'stlar, zo'r, tonirovkalar qilingan. Avtomashina mana sizlarga. Propan ekan gaz aytib o'tilgandek do'stlar. 65 tali dedim, xuddi shuni singari va pollar ukam deganlarga pol qismlari, bitta mana ko'rinishlari, chok qismlari. O'ng tomonidan do'stlar, holatlari. Yaxshi. Ko'rishlar mumkin do'stlari. Mana. Puli qancha aka? 6700. Variantga berasizmi? Naqd bo'lsa 6200 dan tushib beramiz. Naqd bo'lsa yaxshi. Bozor qancha qilyapti? 5.5. 5.5 qilyapti. Telefon nomeringiz aka? 91lik. Aha. 698. Aha. 88 04. Bozoringiz bersin. Akalar, telefon qilib, aloqaga chiqib, avtomashinani olib ketasizlar. Telefon qo'yinglar. Mokri kimdan akalar? Sizlardan emasmi? Bo'ldi. Menda do'stlar qaymoq rang bor ekan. Bitta ko'rsatay. Bering. Aka, qo'shib qo'ying buni. Yili nechchi? 2014. Kraska qanaqa? Kapot, qanot, yarim. Kapot, qanot, eshik yarimida. Yurganichi? 158000. Ha? 158. 158000 yurgan do'stlar. Yana sizlarga qaymoq rangdagi Nexia. Ko'ringlarchi, bu rangda ham o'zgarishi chiqibozi bo'ladi do'stlar. I bu ranglar arzonroq yuradi bozorga nisbatan. Boshqalarga nisbatan 1.6 motor do'stlarim. Padraniklari, gidravliklarini ham ko'rasiz, holatlari xudo xolasi ukam behijolat demoqchi. Ballonlar mana. Ballon qismlari, orqa tonirovka. Aka, motor, hadavoy, korobka. Rasotlar yo'q mana shunda? Choklari mana do'stlarim, temir metan. Zapas balon ko'rsatib bo'laveradi, pollari deganlarga pol qismlari. Nech pul bu aka? 6200 so'rayapti. Biz o'tib beramiz. Variantga berasizmi? Naqdga iloji bo'lsa. Bozor, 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 bozor chiqildimi? Qayapti? Oltigacha mashina so'radi. Nomeringiz aka? 90lik. Aha. 509 3007. Oltigacha mashina pulshaq do'stlar berilmadi, faqat naqdga. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Telefon qilib bosaverasizlar gazini do'stlarim. Tak. Dollar kursini ora-orada aytib ketaman. 1,244,000 dollar, 1,250,000 rubl, 130,000. Chap qo'shib qo'yaym bu reklamaga. Nechchi yil? 99. Qanaqa endi kaltaylari? Kraska nechi foiz aka? 80, 70. Shunaqa. 99 yil do'stlar, 70%, 80% kraska bor. Bu sitr yechilgan ekan-a?
motorlarımız ko'ringlar, tramblyor holati. Rasxot yo'qmi? Yo'q, bog' ichmayaptimi aka? Hadavoylarichi? Hadavoylari zo'r do'stlar, rasxotlari yo'q, yo'q bog' yemaydi mana akalar. Akamiz mana shokoladlarni sotib yuribdi, brat. Aka, benzin yurmaydi bu. Benzindami? Qayerda mashinasi? 3 ko'prik. Bagaj ochilami? Bosingchi. Pulini qancha deyapsiz? 3300 dollar do'stlar, mana sizlarga Nexia. Hozircha do'stlar, naqd pulga bozorda eng arzoni shunisini siyomka qildim, balki bundan ham arzoni bordir jigarlar. Variantga bering shuni. Aka, 3 ko'prikdan odam ko'p. Beshariq, Dang'ara, Bog'dod, hammasi farg'onaliklar ko'p. O'qoyinglar yeminda. Berasizmi variantga? Bozor qancha qildi? 3000 puli bo'lsa, uni ham variantni to'g'ri. Kimdadir pul yo'qda, amak. Kimdadir ashi 1000 dollar ham yo'qda. Mashina mingim kelyapti, aka, bo'lsa chiqib qoling, iltimos. So'rab surishtirib bering shuni, deyapti-da. Aka, bozor qancha qildi buni? Nomeringizni aytib qo'ying. 90 506 49 49. Do'stlar, telefon qilasizlar. Asosiysi, sizlar so'ragan arzon narxda chiqaryapman mana akalar, mashina 50 garasha. Endi variantga bermayotgan, ming afsus. Berganda men ham xursand bo'lardim akalar, bayram qilib berardim. 3300 kami bor. Menimcha 1,5-2700 atrofida bitsa kerak. Tak, davom etamiz do'stlar. Rubl kursini aytadim. 130 ming so'm. Andijonda hisoblaganda, Qo'qonda bilmadim qancha ekan. Bo'chishib necha yil qo'shib qo'yayim? 2002 yil. Kraskachi? Butun kapot kraski kalinkalarda bor. Kalinkalarda bor kapot kraski. Allah qasam. 2002. Old orqasi pechat deyapti mana. Qayerda mashinasi bu aka? Dang'arani mashinasi do'stlar. Balonlar ukam deganlarga balon qismlarini ko'rdilar. Tramblyor motor do'stlar. Ko'rishar mumkin bez gidraliki va o'ng tomondan holati ko'rinishlari. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz do'stlar. Gazini bosaverasizlar. Tonirovkalar qilingan. Aha, bu tomondan ko'rinishlari. Nima deysiz? Balonlari tiniq deyapti. Orqa tomonlari kam deganlar ko'ringlar hali. Akkuratni. Nexia bir so'raganlarga mana. Bormi ukaxon, pulidan muammo yo'q deganlarga. Bosaverasizlar. Nech pul bo'shib? 4700, 424 ming yurgan ekan. Variantga berasizmi? Yo'q, variantga berasizmi? Barterda nima deymiz? Yo'q, pulgina, pulga xotirlatdi, tamasa bo'lsa qash. Nech pulga oldingiz namas? 4500. Bo'yoradi aka, nomeringiz. 95lik 805 1234. Molim bor, qo'yim bor, bir hafta kutasizsiz. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Bir hafta 10 kun. Zaklatni bersa kelishaveramiz. Bozoringiz bersin aka. Tinch bo'ling. Akalarim mana akkuratnisidan so'raganlarga akkuratnisini ko'rsatyapman. Layk bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Bu chaka. Qo'shayim, qo'shmayim? 2005 ekan. İçkilerini görsetmeyeyim ben. Kraskası kanı kanı? Suvaki butun, kraska yanı veride var mı? Arka oldu butun. Lübüyü görsetiyorsan. Kayırdı mı aşınası bu akim? Bir şarık, motoru asfotuyum. Hadi bakalım. 1 milyon 800 milyon yakında hadi bakalım. 1 milyon 800 milyon yakında hadi bakalım. Biz yenge tutuyoruz. Pulu kan çeke bunu. Tori yarım bin kan var. Variantçi. Fakat nakd pul. Bozor nech pul berdi bozor? Bir pasta so'rashyapti. To'rtta pasta berilmayapti. Nomeringiz? 91lik 138 2303. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilib bozorasizlar. Yashayim brat. Bu kimdan? Bardovi. Nechchi yil aka? 99. Bu asijitmi yoki tozami? Kapot kirildi o'zida. Kapot kirilgani do'stlar o'zida ekan. Bitta ko'rsatib tashib ko'rishini. Ichiga o'tmagan do'stlarim. Nasr gapta mashina. Motor, hadavoy, korobka. Behijolat aka. Kami yo'q. Usitlari pechat. Orqalari pechat. 4,5 ming. Qayerda mashinasi bu aka? 3 ko'prik. 3 ko'prikning mashinasi. Balonlarimiz mana do'stlar ko'rinishi. Salonlari ham yarasham ekan deganlarga mana ko'rlar. Luks salon holatlari, fatalki ko'rinishlari. Eshigini qarang, yopilishdi. Bu tomondan ham do'stlar ko'ringlar holatini. O'z nomingizda? Tirikchilik. Xo'p do'stlar, choklar ukam deganlarga mana temir metan. Pollar ukam deganlarga pollari. Puli qancha boy aka? Xo'p boy aka. Qancha? 4,5 ming. Variantga berasizmi? Yo'q, bank qilib beraveramiz. Bank do'stlar qilib beraveramiz, variantga berilmaydi. Bozor necha pul qilyapti bozor?
4000 berilmadi. Barter bora? Devoga. Nomeringiz aka? 91. 91lik. 143. Aha. 6850. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Aka, telefon qilaverasiz. Bunami? Necha yil buni? 2009. Kraskasi qanaqa? Yurganichi. Yurgan 189. O'lik. O'zinikimi? 189000 yurgan do'stlar, 2009-yilgi Nexia 2. Orqaga tonirovkalar do'stlar qilingan. Va mana sizlarga ko'rinishlari, holati, bar, torpeda, magnitofon, katalog, stoykalarini ko'ringlar do'stlar. Tonirovkalar ham mana do'stlar qilingan. Butomondan ham do'stlarim ko'rinishlari, holati. Gap yo'q. Choklar deganlarga choklari do'stlar. Puli qancha aka buni? 6.5 ming. Variantga berasizmi buni? Nomeringiz hozirga? Telefon qilasizlar. Xohlinglar mana buni olinglar do'stlar. 1. Xohlasizlar Nexia 2. Yurgan ham o'ziniki, o'z yurgan mashina so'raganlarga aka. Bosaverasizlar. Mana. Buchi bu kimdan? Akamizdanmi? Bitta ko'rsatamizda buni ham aka. Aka qo'shib beraymi reklamaga? Ha? Reklamaga qo'shaymi? Men chiqarmasiz bo'ldi. Necha yil? 99. Kraska qanaqa? Rullarini qaranglar do'stlar. U yerda, bu yerda kraska bor do'stlar. Kaltagi yo'q bunaqa strashni? Yo'q. Motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'q zo'r. Benzin yuradi. Benzin yuradi, hamma yo'q do'stlar zo'r. Old tomonlari mana. Ko'ringlar, bosib gazini. Yo'mma yo'q. Tramvyor motor, konditsioneri ham bor ekan akalar. Ana, tez gidravlika mashina, metan gazlari bor. Orqa tomoni chukam deganlarga hozir bagajlarini ham ko'rsataman sizlarga. Xo'p. Ana do'stlar. Holati, ko'rinishi. Bola. Aka, nechi pul bu? Variantga berasizmi? Ha, kelishamiz bunisini. Nechi pul borga berasiz variantga? 2000 bor. 2000 bor. Qayerda mashinasi bu? Qo'qondiki. Qo'qondan juda ko'p bu narsalar bor-da, bir 1000, 1200 pulim bor aka. Deshamiz. Maslahat qilaveramiz? Ha, qilaveramiz. Gap yo'q, qo'qonlik bo'lsa maslahat qilaveramiz. Nomerni ayting. 90lik. Aha. 509. Aha. 0515. Bir 800 lirgacha bo'lmaydimi? Yo, yo, yo. 500 dollarga bo'lmaydimi? Yo, bo'lmaydi. 1000 ga sizga. Oxiri 1000 ga. Ha, siz obunachisiz. Lekin real aka Qo'qondan ko'p obunachisiz. Siz qilaveradi? Ha, siz obunachisizga. Gap yo'q, dushi brat, nomerni aytildi. Bozor qancha qildi naqdiga? 3700. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum aka, qandaysiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Nima gaplar? Nolga beradigan chiqmaydi. Chiqmayapti-da, shu qidirib yuribman aka. Mununi ham hozir bir 500 dollarga unataman desam, 1000 ga beraman aka, oxiri deyapti-da, bir 800 ga desam, yo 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 deyapti. Do'stlar, mana telefon nomerini yozib olinglar. 1000 dollar puli borga bemol mashina imkon qilsak bo'ladi deyapti akamiz. Ko'rdinglar, talashdim. 500 dollar yo yo aka deyapti. Noldan umuman bermayman deya, 500 dan beraman deya. Nomerga murojaat qilasizlar, bosaverasizlar akalar gazini. Like bosib bo'lishingizdan chiqmasin akalar.